eng alam qiladigani mana shu yerda. Bo'lmasa alifni kaltakni alif demaydi mana shu. Shariatda loqal tahoratni farzini bilmaydi. Uylanyapti, g'uslni farzini bilmaydi. Men so'rayapman o'sha betimni shilib bo'lsa ham so'rayapman. Kelindan ham so'rayapman, kuyovdan ham so'rayapman. G'uslni bilasanmi? Mana ertadan mana shu ishga ro'para bo'lasan. G'uslni bilasanmi? G'uslni farzi nechta? 22 ga 23 ga chiqqan yigit g'uslni farzini bilmaydi. Ba'zi birlari xijolat bo'lmaydi, og'ziga kelgan raqam aytibdi. 8 ta deyapti. Baraka topkir menga, men 3 tasini bilar ekanman xolos. Qolgan 5 tasini menga aytibdi, men bilib olaysan-da, o'rganib olay, menga ustozlik qilgin deyapman. Bu birodarlar, bu fojia bu. Haqiqiy balo bu. Chunki hammamiz farzandimiz ham shu holatda. Ba'zi birlari o'sha din kirgan, dinga e'tiborli, dinga ixlosli oilalarni bolalarigina buni aytib beryapti xolos. Lekin hozirgi kunda 100% turmushga chiqayotgan qizlarimiz qo'lida lak. Xohlagan masalalarni, usullarni ko'ring, lak suv o'tkazmaydigan xususiyatga egadir. Qo'ldami, oyoqdami qiz bolada, kelin bolada lak bo'lsa, g'usulda vannaga bo'ktirib, cho'ktirib qo'ysangiz ham tana toza bo'lmaydi, janobatdan pok bo'lmaydi birodarlar. Mana shuni qizlarimizga tushuntiraylik buni, nopokligini, janobatdan g'usuldan poklanmasligini etaylik birodarlar, buni oldini olaylik. Yana hozir o'sha turmushga chiqayotgan 100% kelinlar mana bu Xudoy taolo bergan kiprik bor o'zi me'yorda berib qo'ygan. Tengdoshlariga o'xshab qo'yam yurib, hayajonda kelib gapirishini xohlayman. Iltimoslardan yordam beringlar. Yarim yo'lda qolib ketmay, musofir yurtda qiynalib. Ertadan boshdagi tog'larni qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli kuchli jinalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, uyam yordam beradi. Inshaalloh shukrlarga yetkazsa. O'siyapti, soqollar o'siyapti. Nima uchun kiprigimiz o'sib ketmayapti? Agar sochga o'xshab o'sib ketadigan qilib qo'yganda nima bo'lardi? Demak, buni bir miqdorda o'sha tug'ilgandan umri oxirigacha bir xil miqdorda turadigan bo'ldimi? Demak, Alloh taolo buni bandaga bilib bergan. Buni mashaqqat bo'lmasin, har o'sib ketganda qiyib turmasin deb bir xil miqdorda berib qo'ygan. Bu noshukurlar, bu ayollar bugun o'sha kiprik, Xudo bergan kiprikni ustiga yana yasama kipriklar ulab kilay bilan yopishtiryapti. Shuni men so'rayapman. Bu necha kunga yopishtiriladi? Har kuni o'zgartirib turiladimi yoki miqdori bormisam, uni 10 kunlik, uni 15 kunlik, bir oylik turadiganlari bor ekan. Ha, u yerga tegayotgan kelin kiprigini yopishtirib olgan bo'lsa, kilay bilan, uni tagiga g'usulda suv yetmasa, bu kelin bechora qadam pok bo'lsin janobatdan. Hatto shariatimizda o'sha uzuk taqqanda uzuk bo'sha barmoqni siqib turadigan bo'lsa, g'usul paytida uzukni yaqqa buyoqqa yurg'izib, o'shani tagiga suv yetkazishlik farz. Quloqdagi zirak taqadigan teshikdan ham o'sha ziragini yaqqa buyoqqa yotqizib, o'sha quloqni teshigini yag'idan buyoqda suv o'tkazishlik farz.